Imom Buxoriy rahmatullohi alayhi hadis keltiradilar Rasulimiz alayhissalomdan. Aytadilarki: "Ayatul munafiq thalathun." Munofiqning uchta alomati bo'ladi deydilar. Mana shu uchta alomat munofiqniki. Birinchisi: "Iza haddasa kadaba." Gapirsa yolg'on gapiradi. "Iza va'ada akhlafa." Va'da qilsa xilof qiladi. "Va iza utumina xona." Omonat qilinilsa xiyonat qiladi. Mana shu uchta amal munofiqniki, azizlar. Agar shu narsani kimda bo'lsa, u odamda biz munofiq demaymiz. O'sha odamda munofiqlikni alomati bor bo'lib qoladi. Endi hamma o'zimizga savol beraylik. Alloh bizni kechirsin. Shu uchaladan hech qaysi menda yo'q deb ayta olamizmi? Allohim bizni kechirsin. Yolg'on gapirish odatiy tusga kirib qoldi. Holbuki payg'ambarimiz alayhissalatu vassalamni oldiga kelib so'rashgan ekanlar: "Musulmon odam qo'rqoq bo'lishi mumkinmi?" deganda, "Bo'lishi mumkin" degan ekan. Tabiatan qo'rqoq bo'lib qolishi mumkin. Baxil bo'lishi mumkinmi? Bo'lishi mumkin. Musulmon odam yolg'onchi bo'lishi mumkinmi deganda, "Yo'q" degan ekan. Musulmon odam kazzob bo'lmaydi ekan. Yolg'onchi bo'lmaydi ekan, azizlar. Lekin afsus, yolg'on gapirib qo'yamiz. Biz yolg'on gapirib turib farzandlarimizni, kelajak avlodimizni qanday qilib yolg'on gapirmaslikka o'rgatamiz? O'zimiz amal qilmayotgan narsani qanday ulardan talab qilamiz?